keyin bir siyosatga sal aralashroq savol bor edi. Xo'p. Misol uchun Saudiya Arabistoni salariga, salafiylikka nimaroq u? Ko'pchilik nimasi? Davlat siyosati. Xo'p. Shunga shu savol tug'ilib qoldi. Shu Madina, Makka, shu haj safarlar, umra ziyoratlar, mana shu safarlarni Saudiya o'zi idora qiladimi yoki umuman jahon musulmonlar nasi idora qiladimi? Saudiyani qo'lga kiritishdan ko'zlangan maqsad o'zi Saudiyadagi tijorat ya'ni yo'llarini qo'lga kiritish bo'lgan boshlanishida. Boshlanishda shunaqa bo'lgan. Muhammad ibn Saud, Muhammad ibn Ismoil ibn Saud. Bu oila juda ko'p o'sha davrda 1800-yillarning kitoblarida ko'rsangiz, juda ko'p kitoblarida ochiq oydin yozilgan. Keyinchalik kitob nashri, islomiy kitoblar nashriga asosan egalik bular qo'lga kiritgandan keyin ko'p narsalarni hazf qilishgani ma'lum bo'lyapti. Avvalroq buni aytgan edim men. Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh o'zining davrida, o'zi o'sha davrning ulamolari tomonidan xavorij deb e'lon qilingan. Zamonamizning xavoriji deyilgan. Zamonamizning xavoriji. Xavorij degani ummatga qarshi chiqqan odamlar. Bog'iylar degan boblar bor o'sha zamonning kitoblarida. Masalan, Raddul Muxtorda, Raddul Muxtor bu Durrul Muxtor Haskafini kitobiga Ibn Abidin, Muhammad Amin Ibn Abidin rahimahulloh Raddul Muxtor deb asar yozganlar. Raddul Muxtor bu xoshiya bu. Shunda alohida keltirganlar. Muhammad ibn Abdul Vahhab va unga ergashganlar zamonamizning xavorijlari deb. Ular nima maqsadda xuruj qilgan? Usmoniy xilofatga qarshi chiqqan odamlar. Saudiyadagi vaziyatni qo'lga olish, orqadan dastaga olishgan albatta va bu olgandan keyin bu masalalarni barchasini davlat sifatida shakllantirishgan, davlatning barcha tijoriy faoliyatlarini qo'lga kiritishgan. Buni endi 100% Saudiya boshqaradi. Saudiya davlat sifatida shahzoda hozirgi kunda o'sha Saud oilasi, Oli shayx deydi ularda, Oli shayx oilasi nazoratga olgan, hamma jabha hajga borish kelish firmalar ishlab yotibdi, firmalarning tepasida nazorat davlatning nazorati juda katta mablag'da pul aylanadi. Taxminan 5 million, 6 millionga yaqin odam borib keladi. Hajni o'zida. Endi yiliga o'tta qancha pul aylanadi? Juda katta pul aylanadi. Bularning hammasiga ular ega chiqishligi bor. Lekin nima bo'lsa ham hajga borish bu bilan birga u Saud oilasiga aloqador ekan, borish bo'lmasa ekan deyilmaydi. Saud oilasini ham musulmon deymiz biz. Saud oilasini ham. Lekin ular siyosiy ma'noda buni o'zlarini qo'llariga olib olishgan, egallab olishgan. Tushunarligi?